Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ustaz. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir silsilevi sohbetimizle başlayalım. Peygamberler tarihi deyip, Adem aleyhisselamın hayatları ve o kişinin bacargan amellerini ve vazifelerini örgengen bulduk. Ondan keyingi kelgen peygamberge geldik ustaz. İdris aleyhisselamge geldik. Yani Adem aleyhisselamdan keyin kelgen peygamber. Bugün İdris aleyhisselam hakkında birkaç savollar veremen. Gaplashamiz ustoz. Ruxsat bersangiz birinchi savolni boshlayman. Bemalol. Faqat ichimda ba'zi narsalar bor-da. Bu narsalarni to'kib olmasam, bo'shata olmasam, bergan savollaringizga javob bera olmayman. Ya'ni butun dunyoni larzaga solayotgan holat to'g'risida aytmoqchiman. Ya'ni arablarda aytadiki, so'zidan oldin his-tuyg'ular bildirib bo'ldi nima demoqchi bo'lganini deb. Ha. Ya'ni so'zdan oldin his-tuyg'ular bildiradi ular. Kechagina bo'lgan voqea. Kechagacha ancha-muncha tishni tishga qo'yib sabr qilib tursa bo'ladigan bir holat edi, bundan buyog'iga butun dunyo ham sabr qila olmay qoldi. Ya'ni G'azzadagi bemorxonani urushlik, kasalxonani urush. Ya'ni nafaqat musulmon, balki İnsonlik jihatdan ham chidab bo'lmaydigan holat. Musulmon bo'lmaganlar bong urib yotibdi-da. Ya'ni videolar, boshqalar kelib yotibdi. O'zimga men tasavvur qilib ko'rdim. Oilam hammasi o'sha yerda bo'lsa-yu, hammasi bir narga ketadigan bo'lsa. Chidab tasavvur qilib ko'ring-da o'zingizga bu narsa. Bir doktordan intervyu olishdi. U ishda holatida, ishdaligida butun oila a'zolari bilan bomba tagida qolgan. Bu narsaga ya'ni chida bo'lmaydigan holat. Shunga birinchi o'rinda qiladiganimiz qalbimizdan xafa bo'lamiz. Musulmonlarni Alloh taolosi shahidlar qatorida qabul qilsin. Amin. Ikkinchisi dushmanlarga Alloh taolaning la'nati bo'lsin. Alloh taolo qahri g'azabini ko'rsatib qo'ysin, boshqalarga ibrat qilib qo'ysin deb duo qilamiz. Ana endi savolingiz bering. Rahmat ustoz. Birinchi savol ustoz. İdris aleyhisselamning nasablari zikr qilinganmi? O'zi umuman qaysi zamonda yashaganlar, qaysi davrda o'tganlar shu haqida ma'lumot bersangiz ustoz. İdris aleyhisselam biz o'tgan safar tomoshabinlarga savol tariqasida aytgan edik, keyingi safarga kimni kim bo'lishi mumkin payg'ambarlardan. Ko'pchilik yozishibdi, ba'zilar İdris ham deb yozishgan, to'g'ri yozishibdi mashalloh. Keyingi payg'ambarlarni aytmaymiz, har doim topishmoq qolamiz bu narsani. Yana ayol falasiga ketadi-da. Yes, fonalda. Chunki o'sha yerda nechta payg'ambarning qabri bor. Ibrohim alayhissalom, Yusuf alayhissalom, Yaqub alayhissalom, Isoq alayhissalom. Qancha payg'ambarlarning qabri bor bu yerda? Demak, bizni dinimiz asosi o'sha yerda turibdi hozir. Xullas, İdris aleyhisselam, Adam aleyhisselamda avlodlardan bo'lib, o'rtada Shis aleyhisselam var. Adam aleyhisselamda farzandlardan ekan, Shis aleyhisselam ve yana bir narsani ta'kidlamoqchiman. Peygamberlerini biz o'rganayotgan bo'lsak, peygamberlerinin tartiblarini Qur'onda kelgan tartib bo'yicha ve bunu Hafiz ibn Kathir, rahimahullah, Allah rahmet qilsin, 700-ci hijri yillarda yashab o'tgan büyük mufassir, faqih, olim. Mana shu kishini tartiblari bo'yicha olib boramiz tartiblarni. Demak, birinchisi Odam alayhissalom bo'lsa, ikkinchisi Idris alayhissalom haqida bugun gaplashamiz. Shis alayhissalom aytilgan, lekin Qur'onda ismlari zikr qilinmagan Shis alayhissalomni. Idris alayhissalomni nasablarini Ibn Kathir o'zlarini tafsir kitoblarida zikr qilganlar. U kishini ismlari Xannuh, Xannuh ibn Yard ibn Mahlayil, Mahlayil qanaqadir isimler, o'sha paytdagi isimler bo'lsa kerak-da. Ibn Qaynan, Ibn Annush, Ibn Shis, Ibn Adam. Odam alayhissalom farzandlar Shis va u kishidan keyin 3-ta 4-ta avloddan keyin kelgan payg'ambar hisoblanadilar bu kishi İdris. Demak, İdris alayhissalom Odam alayhissalomdan keyin 4-ta 5-ta avloddan keyin dunyoga kelganlar. Demak, o'sha Odam alayhissalomdan keyin 3-ta 4-ta nasldan keyin dunyoga kelib va payg'ambarlik qilganlar. Albatta. Va Nuh alayhissalomdan oldin kelgan payg'ambarlardan bu kishi. Ha, Nuh alayhissalomdan oldin kelganlar. Albatta. Nuh alayhissalomdan oldin kelganlar. Aha.
Tushunarli ustoz. Keyingi savolga o'taman. İdris alayhissalatu vasallam Qur'onda yoki hadisda zikr qilinganmi? U kishi haqida payg'ambarimiz alayhissalatu vasallam qanaqadir hadislarda aytganlarmi yoki ma'lumot berganlarmi yoki Qur'onda? Xo'p, Qur'on Karimda ikkita surada zikr qilinadi İdris alayhissalom ismlari bilan. Bittasi Maryam surasida, ikkinchisi Anbiyo surasida. Maryam surasida 56-57 oyatlarda zikr qilinadi. Yana ushbu kitobda İdris qissasini zikr qiling. Dar haqiqat u rostgo'y payg'ambar edi va biz uni yuksak martabaga ko'tardik deb İdris kalimasi bilan keladi. Yana bitta Anbiyo surasini 85-chi oyatida bo'lsa, Ismoilni, İdrisni va Zulkiflni eslang. Barchalari sabr qilguvchi zotlardandirlar deb Alloh marhamat qiladi. Isro va Miroj haqidagi ko'rsatuvimizda aytib o'tgan edik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 4-chi osmonga chiqqan paytlarida İdris alayhissalom bilan ko'rishgan edilar. Va İdris alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi vasallamga marhabolar aytib kutib olganlar. Mana shu Isro va Miroj voqeasi zikr qilingan hadisda ham İdris alayhissalom zikrlari keladi. Men ham esladim ustoz, o'sha 4-chi osmonga chiqqanimda İdris alayhissalom bilan uchrashdim, meni qarshiladilar deb. Tushunarli ustoz. Yana Isro Miroj deganda Isro payg'ambar alayhissalom Makka'dan Baytul Maqdisga sayr qilgan kechalar va Miroj bo'lsa o'sha Baytul Maqdisdan osmonga ko'tarilgan joylar. Xullas, har bitta holat bizga Baytul Maqdisni eslatadi, Falastinni eslatadi. Chunki musulmonlarning birinchi qiblasi hisoblanadi u. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshda namoz farz bo'lganda ham Baytul Maqdisga qarab namoz o'qiganlar. Ya'ni o'zlari Ka'bada atrofida bo'lsalar ham Ka'bani o'zlari bilan Baytul Maqdis o'rtasiga qo'yib namoz o'qiganlar o'sha Baytul Maqdisga qarab. Hatto Madinaga kelganlardan keyin ham bir necha oy Baytul Maqdisga qarab namoz o'qilgan, keyin Ka'baga Alloh taolo o'zgartirib bergan. Ya'ni Baytul Maqdis bu musulmonlarning birinchi qiblasi hisoblanadi. Keyingi savolga o'taman ustoz. Nega ayrim payg'ambarlar haqida ancha ma'lumotlar kam ustoz? Kam ma'lumot kelgan. Buning sababi nima? Mana ba'zi payg'ambarlar haqida to'liq, batafsil ma'lumot kelgan. Misol uchun Musa alayhissalom haqida aytaylik, lekin boshqa ba'zi payg'ambarlar uchun kam. Buning sababi? Xo'p, birinchidan buning sababi Alloh taolaning xohishiga qaytadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga biz sizga hayotlarini, qissalarini, ya'ni hikoya qilib bergan payg'ambarlar bor va umuman aytmagan, zikr kelmagan payg'ambarlar ham bor dedi. Demak, Alloh taolaning xohishiga qaytildi birinchi o'rinda. Ikkinchisi, payg'ambarlarning qissalari zikr qilinar ekan Qur'onda, qisqa bo'lsin yoki uzun bo'lsin yoki batafsil bo'lsin, masalan, Yusuf alayhissalom qissalariga o'xshagan har bitta kalimasidan biz ibrat dars olishimiz kerak. Bu oddiy ertakdek bizga bir hikoya bo'lgan voqea o'rinda emas, balki har bitta oyatdan, har bitta kalimasidan biz dars oladigan bo'lishligimiz kerak. O'shaning uchun zikr qilinadi. Masalan, bugungi biz hayoti bilan tanishadigan İdris alayhissalom ham bu kishi haqlarida 2 ta yoki 3 tagina oyat kelgan xolos. Lekin mana shu 2 ta 3 ta oyat ham juda katta ma'noga ega. Ya'ni juda ko'p narsalar o'rganamiz shu kelgan 2 ta 3 ta oyat o'zidan ham. Rahmat ustoz. Keyingi savolga o'taman. Mana İdris alayhissalom haqida juda ham kam ma'lumot kelgan dedingiz ustoz. Qur'onda faqatgina 2 ta oyat. Shundan kelib chiqmoqchiman. Hozir Qur'onda u payg'ambar haqida kelgan oyatlardan nimalarni o'rganishimiz mumkin? Yuqoridagi aytgan mavzuni ichiga chuqurroq kiryapman. O'sha hozir aytdingiz, bu yerda juda ko'p ma'no bor aslida. 2 ta oyat bo'lishdan qat'iy nazar juda ko'p foydalar olishimiz mumkin deb aytdingiz ustoz. Shularga to'xtalsak, shular ustida batafsil gaplashsak. Xo'p, yana bir narsani, ya'ni hozirgi aytgan narsam yana ta'kidlamoqchiman. O'sha İdris alayhissalom haqlarida misol uchun Isroiliyatda xabarlar kelgan bo'lishi mumkin. Isroiliyat degani Banu Isroildan rivoyat qilib kelgan, og'iz-og'iz o'tib kelgan yoki ularning kitoblarida keltirilgan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Biz uchun buni qizig'i yo'q. Nima uchun? Chunki bizga qizig'i bor Qur'ondagi va sahih sunnatdagi, ya'ni payg'ambar alayhissalomdagi hadislarda kelgan ma'lumotlar. Shunga e'tibor qilingda, Qur'onda yoki hadisda bir ma'lumot keladigan bo'lsa, bir so'z keladigan bo'lsa, albatta uning orqasidan bir amal bo'ladi. Oddiy bir quruq eshitib qo'yiladigan hikoya yoki ma'lumot bo'lmaydi. Orqasidan amal bo'ladi uni. Chunki shuning uchun Qur'ondagi oyatlar, hadislar hammasi shunaqa. Shunga islomda tarixlarda o'tgan buyuk insonlardan amallar meros bo'lib qoladi.
suratlar yoki haykallar yoki aytgan so'zlar emas, amallar. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ham amal bizga meros bo'lib qoladi. Hayotimizda, ya'ni vafot etgunimizcha bo'lgan tatbiq meros bo'lib qoladi. Har bir harakatimizdan payg'ambar alayhisolamni eslaymiz kerak bo'lsa. Shuning uchun, ya'ni payg'ambarlar haqida hikoyalar, qissalar bo'lsa, uni orqasidan albatta bir amal bo'lish kerak, quruq gap bo'lib qolmaslik kerak. Idris alayhisolamni haqlarida kelgan oyatlardan nimani o'rganamiz? Birinchisi, sodiqlikni o'rganamiz bu kishidan. Alloh taolo Maryam surasining 56-oyatida "Vazkur fil kitobi Idris innahu kana siddiqon nabiyya" dedi. Siz bu kitobda, ya'ni Qur'on Karimda Idris alayhisolamni eslang. U kishi siddiq bo'lgan edi va nabiy bo'lgan edi dedi Alloh taolo. Siddiqning ma'nosini qaraydigan bo'lsak, sadaqa degan o'zakdan olingan arab tilida bu qattiqlik ma'nosini berar ekan. Masalan, qattiq temir bo'lsa sadiqun deb aytilar ekan. Sodiqlik ham odamning ichi tashqarisiga munosib bo'lishligi, gapida, amalida, qiladigan ishlarida sodiq bo'lishligi, haqiqatga muvofiq bo'lishligini sodiq bo'ldi deb aytilar ekan. Va yolg'on bo'lsa buni teskarisi. Yolg'on hech qachon buni hali qattiq bo'lmasligi yoki ya'ni yolg'onning vazni bo'lmasligi sababdan ham uni hech qachon sidiq degan kalimani ishlatib bo'lmaydi yolg'on kalimasiga. Uni teskarisi bo'ladi. Demak, siddiq degani rostgo'y degani. Amalidan, so'zidan, qalbidan sodiq kishi degan ma'noda. Siddiq degani doimo tasdiqlab keladigan degan ma'nosi. Xuddi Abu Bakrni siddiq qo'shigan. Abu Bakr roziyallohu anhu sifatlari ham taxalluslari siddiq bo'lgan. Ya'ni doimo payg'ambar alayhisolamni tasdiqlab kelganlar. Shunga Idris alayhisolamni ham u kishidan o'rganadigan biz sifatimiz bu oyatdan sodiq bo'lishligimiz. Nimaga? Allohga va rasuliga, Qur'onga va hadisga sodiq bo'lishligimiz. Undagi keladigan narsalarga sidqi dildan ishonib amal qilishligimiz. Mana shuni o'rganamiz birinchisi. Bu kishi haqida kelgan oyatning ikkinchisi, ya'ni Maryam surasining 57-oyat. Sodiq bo'lganlar haqida 56-oyat. Undan keyinoq 57-oyatida "Varafa'nahu makanan 'aliyya" dedi. Alloh taolay aytadiki, demak, Idris alayhisolamni Alloh taolo oliy maqomlarga ko'tardi. Ya'ni u kishini obro' martabalarini juda ham ulug' qildi. Obro' martaba ulug' bo'lishligi mansab bilan, boylik bilan emas. Haqiqiy obro' mansab martaba Alloh taoloning huzuridagisi bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda aytgandek, "Inna akromakum indallohi atqakum." Sizlarning ichlaringizda eng mukarram bo'lganinglar, haqiqiy obro' e'tiborli bo'lganinglar Allohning huzurida taqvodorilardir dedi. Inson qanchalik taqvodor bo'lsa, shunchalik Allohning huzurida obro' mansabga ega bo'ladi, obro' e'tiborga ega bo'ladi. Dunyodagi obro' e'tiborlar agar kufr bilan, shirk bilan, ya'ni soxta obro' mansab bilan bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo bunday obro' e'tiborlarni, bunday mutakabbirlarni qiyomat kuni zarra misqolicha tiriltiradi. Odamlarning oyog'i tagida xor bo'ladi. Soxta obro' mansab deyiladi bu narsalar. Tomoshabinlardan uzr so'ragan holatda shu yerda bir boshqa savol beray. Hozir taqvo masalasida gapirdingiz-ku ustoz. Men bir gapni eshitdim-da, yaxshi tushunmadim. Shuni biroz izohlab bersangiz yaxshi bo'lardi ustoz. Fatvo bor, taqvo bor dedi. Fatvomiz taqvo qilishimiz kerak dedi-da. Men biroz tushundim, to'g'rirog'i batafsil tushunmadim. Balkim bu narsani o'yladim, eshitgandir insonlar, tomoshabinlarimizda ham bordir, kuzatuvchilarimizda. Bular uchun ham bir foydali ilm bo'lib qolsa yaxshi bo'lardi deb ustoz. Shuni ozgina tushuntirib bersangiz, ya'ni taqvo mavzuyimiz ochilgani uchun esimga tushib qoldi. So'rab olay dedim, do'stlarimizga ham foydali bo'lsin. Xo'p, fatvo bor, taqvo bor. Namozni ko'rinishidan, rukularini, sajdalarini, qiyom o'sha turishlarini o'z holiga keltirib namoz o'qishligingiz bu fatvo. Lekin bu namoz o'qishingizda qalbingiz hozir bo'lishligi, xushu huzur bilan o'qishligingiz. Ya'ni dilingizdan Alloh taolodan savob umid qilib turib o'qishligingiz bu taqvo bo'ladi. Ya'ni taqvo fatvodan ham ko'ra yuqoriroq darajada bo'ladi. Shunga bitta ustozlarimizdan misol keltiraman. U ustozdan ishoning, darsdan tashqari nima desam bo'ladi, ma'naviy dars olardik ustozimizdan. Shunday ustozlar o'tishganki, tarixda aytishadiki, u ustozni ko'rganingda Alloh esinga tushardi.
Maşallah. Ya'ni shunchalik taqvodor insonki Allohni zikr qiladigan darajada u inson shunday bir taqvoli insonki u insonni ko'rsang Alloh taolo seni yodinga tushadi. Go'yoki u kishi senga Alloh taolani eslatayotgandek. Mana shunday ustozlarimizdan bittasi Madinada bir kishi savol so'radi. Aniq ismi yo'q, lekin menda u kishining aytgan so'zlari esimda qoldi. Bir fatvo so'radi. Ustoz, bir gunoh ish qilib qo'ydim, shunaqa ish qilib qo'ydim, nima bo'ladi deb so'radi. Ustozimga aytdilarki, "Mamday bo'ladi, bunday bo'ladi" deb javob bermadilar. Boshda aytdilarki, "Axir sen musulmon bo'lsang, qanday qilib sen gunoh qilasan? Qanday qilib jur'at qilasan gunoh qilishlikka? Allohdan qo'rqsang, taqvo qilsang bo'lmaydimi? Musulmonga yarashmaydi bunaqa ishlarni qilish." Tavbasiga tayantirdilar haligindan. Ya'ni shunaqanga javob berdilarki, buni eshitgan odam "Voy, tavba qildim, ikkinchi qilmayman bu gunohni" deb o'radi. Oxirida keyin aytdilarki, "Bu savolning javobi mana bunday bo'ladi" dedilar. Demak, birinchisi taqvo, ikkinchisi fatvo bo'ladi. Farqi shunda. Tushundim, ustoz. Ya'ni taqvo ancha yuqorida turar ekanda. Albatta. Shuni berib qo'ysam bo'ldimi? Deyishlik boshqa. Alloh taolo uchun mana kerak bo'lsa, berishlik bu taqvo bo'ladi. Tushundingiz? Bu dunyoda soqit bo'ldi undan. Masalan, payg'ambar alayhisalom aytadilar, bir kishi namoz o'qiydi, namozini unga yarmi yoziladi. Namoz soqit bo'ladi undan, namoz o'qidi deb yoziladi, lekin savobini yarmi yoziladi. Ba'ziga 3dan 1 yoziladi, ba'zilariga 10dan 1 yoziladi, ba'zilariga hech narsa yozilmaydi. Namoz o'qidi, o'qidi, bo'ldi, tamam. Lekin ajr savobdan xoli bo'lgan namoz bo'lib qoladi. Qalb xushu huzursi bilan namoz o'qiladigan bo'lsa, mana bu haqiqiy taqvoli namoz hisoblangan bo'ladi. Tushundim. Rahmat ustoz. Ko'p narsani o'rganib oldim. Do'stlarimizga ham aytaman, mana shunaqa savollar bo'lsa, o'rtoqlar izohlar qismida yozib o'tsangiz, albatta uni ko'rib, ularni savollarni ustozga beramiz. Inshaalloh. Uchinchisi bor, Idris alayhissalomni haqlarida kelgan, Idris alayhissalom haqlarida kelgan oyatdan o'rganadiganimiz. Va Ismoila va Idris va zalkifl kullum minas sabirin. Anbiyo surasining 85. oyati. İsmail ve İdris ve Zülkifil bunlar hammalari sabır kılguvchilardan edilir deb Allah merhamet kıladı. Keyingi bazı bir peygamberler var yani onlar hakkında juda kısa malumot berilgan o'shalarga olib qo'yamiz. Sabır hakkında inşallah onlar bilen yani batafsilroq tanışamız keyin. Sabır sıfatı hakkında. Çünkü sabır kılıçlik bu davet kıladigan insanın en birinci urunlarda turadigan sıfatı hisoblanadi. Sabr qilguvchilarga Alloh taolo aytadiki, innama yuvaffas sabiruna ajrohum bi-g'ayri hisob. Hamma ajr savobni hisob kitobi bor, lekin sabrning hisob kitobi yo'q. Ya'ni sabrni ajrini hisob kitobi yo'q. Ya'ni Alloh taolo hisobsiz ajr savob beradi sabr qilgan kishilarga. Alloh taoloning sifati ham bor, sabur degan. Sabrli degan Alloh taoloning sifati bor. Alloh taolo ba'zi hadis qudsiylarda aytadiki, bandamni men yaratgan bo'lsam, bandam meni haqoratlaydi. Bandam meni haqoratlashligi deydi Alloh taolo. Farzandi bor deb haqoratlaydi. Vaholanki men yolg'izman, meni farzandim yo'q deydi Alloh taolo. Hadis qudsiyda aytadi. Shu darajada Alloh taologa aytsam, Alloh taolo sabrli zot qiyomat kuniga kechiktiradi unda insonlarning azoblarini. Balki undan oldin shu dunyodan o'zida ham o'zi xor qiladi. Rahmat ustoz. Alloh razı olsun. İdris alayhissalom haqida kelgan ma'lumotlarni borini ochishga harakat qildik. Do'stlarimizga ham aytib qo'ymoqchiman. Qisqaroq bo'ldi chunki ma'lumotlar biroz kam bo'lgani uchun. Har doimgidek ustoz bo'lmasa bundan keyingi payg'ambar kim ekanligini aytmaymiz. Sir bo'lib qolsin. Do'stlarimiz topsinlar, harakat qilsinlar, izohlarda yozsinlar. İnşallah keyingi suhbatda yana keyingi payg'ambar haqida ma'lumot beramiz. Ustoz katta rahmat. Alloh taolo razı olsun. Amin. Müslüman birodarlarimiz haqqiga duo qilishni unutmaysizlar degan umiddamiz inşallah. İnşallah. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh.